bolalar mashinalarda kelib, bitta ayolni kambag'alga uyib berdik. Kalti mana. Mana kalti. Afarmeniyasini xudo xolasa dushanba kuni qilamiz. Mana shantajchiga chiqarishdi mana. Kechirasiz. Men uje asabim buzildi. 5 ta bola astagfirullah. Bitta dam ko'mi yonini olib kelyapti. Qo'yilma. 1 2 3 4 5. Oho, qaraylik ko'pchilikmi yonini olishga qo'yilman. Mana 5 tasi kelib, yangi yo'llilar kanali. Haqiqatni yonini nima qilaylik? Kambag'allik hozir boshiga chiqib urib sindirib qo'yaylikmi uka? Eshitaman. Kambag'allik. Darqom, qaray, yonilma. Siz onani nima qilib qo'ymaman onaga? U ona mana shu ayolga nimadir qilib berdilarmi? Mahalla mana qarang. Kim mana to'xtanglar. Mahalla raisi mana kambag'allikni sizga hozir aytaman. Damkom deyaptilar. Men savol berib, ana xalqqa assalomu alaykum. Prямой efir Yangiyo'l tumanidan boshlayapman. Mana Yangiyo'llilarning kanali. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Tinch bo'lmisizlar? Sog'lik, ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi yigitlar? Qanaqasizlar? Mana uyli bo'ldilar. Tabriklaymiz. Ehsonni ketidan uyli bo'ldilar mana. Nima masala bo'lyapti hozir yigitlar? Qani? Masala damkom qanaqadir aralashib. Kechirasiz, damkomdan aralashgani men masalan mana davlat rahbari bo'lsangiz, qanaqadir davlat ishida ishlasangiz, sizni ham videongiz chiqadi, to'g'rimi? Bizaniki ham chiqib turadi, to'g'rimi? Hamma joyda. Damkom, yo'q, to'xtang, men gapirib olay ukam. Sizga savol bergansiz, eshitmasdan turib. Men sizlarga hozir aytaman, damkom deyaptilar. Men savol berib, anaqa qilmayman. Siz savob ishi bittasini qildingizmi? Siz gapiring birinchi. Biz savob ishimizni sizga o'xshab prямой efir. Men ham prямой efir qilmayman. Men qanchasini qilayotganimni bilaman uka. Birinchidan. Ikkinchidan. Ha, o'shangacha kelib damkom yonini olishinglar noto'g'ri uka. Siz yomonlashingiz yaxshimi uni? Men yomonlamayman. Qatta yomonlabman. Siz onani nima qilib qo'ymayman onaga? U ona mana shu ayolga nimadir qilib berdilarmi? Mahalla mana qarang. Kim mana to'xtanglar. Mahalla raisi mana to'xtanglar. Mana mahalla raisi, mahalla komitet, mahalla nimadir qilish kerak, to'g'rimi? Nimadir qilish kerak xalq uchun. Mahalla qatdan chiqyapti. Mahallada qatdan chiqadi, aytinglar. Hamma narsa pastdan chiqadi, to'g'rimi? Mayli, va to'g'riman, qo'yavering. Mashina urib ketsa, bitta bir boshga bir o'lim. Demak, bu ayol murojaat qilganlar. Men bir oy, ikki oy meni videoga olmang, bitta kamerangizga yetadi, uka. Menga mana bitta mana Yangi yo'llilar kanali 5 tasi kelibdi, damkomni yonini olishga qo'yilman. Mana 5 tasi kelib, Yangi yo'llilar kanali. Haqiqatni yonini nima qilaylik? Kambag'allik hozir boshiga chiqib urib sindirib qo'yaylikmi uka? Eshitaman. Kambag'allik. Damkom qarang. Mashin ayol kishilar kelib, talab tashlayapsizlar. Nima qilyapsizlar? Nima demoqchisizlar? Mana hurmatli Ulug'bek Yalgashov, Nimasiga? Menga videoga olmayman uka. Men ovoman, men prямой efirga chiqyapman. Nima qilganingiz hozir? Yaxshimisiz, tinchmisiz, charchamayapsizmi, ishlar yaxshimi? Bu bilganman, Rano opa. Men kelinli nabarali odamman, mana. Kechirasiz, men ham kelinli nabarali odamman. Yo, mana. Men davleniya qilayotganim yo'qman. Kechirasiz, men uje asabim buzildi. 5 ta bola astagfirullah, bitta damkomni yonini olib kelyapti. Qo'yilma. 1 2 3 4 5. Oho, qaraylik, ko'pchilik bolalar mashinalarda kelib, bitta ayolni kambag'alga uyib berdik. Kalti mana. Mana kalti. Afarmeniyasini xudo xolasa dushanba kuni qilamiz. Mana shantajchiga chiqarishdi meni. Shantaj qilardimmi uka? A? Damkomni yonini olyapsizmi? Haqiqat taraf damkom kim qilish, nima qilish kerak? Vazifasiga nima kiradi? Ayting, mani ovozim shunaqa uka. Mani ovozim qaytamni quloqlari eshitmaydi. Ovozim shunaqa. Yangi yo'llilar kanali. Mana Yangi yo'llilar kanali men. Gapim bo'lmasangiz boshlang. Xo'p, gapiring. Nima ish qilish kerak deyapsiz? Damkom nima ish qilish kerak? Bir yildan beri xabar olmagan. Keling, opacha, yuring boraylik, xabar olmagan doktorda. Bundan xabar olmagandan men bu bir oy izuchit qilganman bu oilani. Eshitmayapsiz. Biz ketamiz. Mana Ulug'bek Yalgashov. Nilufar Anvarjonimni bolani topshirgin degan.
o'sha. Bu ayol kishi hijobda, men hadib qara turmayman. Eshitmas ekanman deb ketib qolishibdi endi mana ahvol. Bu katta ayol uyiga besoro bular kvartirantlar nimaga kelyapsizlar? Kvartirant bo'lib tursalar, bu yosh katta ayol uyiga kelib 5 ta o'g'il bola uyalmadinglarmi? Ko'cha eshigini tegida mahalla qo'ydi bu. Mahalla komitet uka, siz hali yoshsiz-da? Yoshsiz. 35 yosh, mani yoshimga kirguncha ancha yosh bor ekan. Kechirasiz-u, mahalla komitet xalq bilan ishlash kerak. Xalq bilan ishlash kerak. Qachon? Bu ayol bilasizmi qachon? Hurmatli Muzaffar Rashidov, sizga taqdim qilgan ekanlar mahalla damkomlari ismlar nima? Mahfuza opa degan ayol, Mahfuza opa, u ayol necha kundan beri menga chiqyapti. Quda andali ayolman, videomni o'chirgin deb. Necha kundan beri chiqyapti menga? Kechirasizlar. Mana hurmatli xalqim, vot здесь трое, uchtasi turibdi. Mana uchtasi yangi yo'llilar futbolkalari bilan. Mamiyoda uchtasi turibdi. Mana mamitda ayoli g'ajishyapti, bitta ayolni. Qo'yilman. Mana. Siz qilgan ehsoningizni ko'rsatib berish niyatida jonli efir yoqib qo'ygansiz, to'g'rimi? Yo'q, qilgan ehsonim emas. Xalqlarimni ko'ringlar, men qilib beryaptim. Yo'q, xalqni beryapti. Niyat emas, men sababli bo'yapti degan narsa kibr, sizning ustunlik qotdi. Yo'q, aqlli ekansiz, o'chirmayman. Nega keldingiz? Damkomni yonini olishgami? Ayol kishini, ayol kishini mashinada qatishga keldingizmi? Bilaman, u ayol necha kundan beri menga chiqib yalinyapti. Men aytdim unga, YouTube'ga men qo'ygani yo'qman dedim. Sanal ishni. Sizdan so'rab ishlamayman, eshitdingizmi? Kiringizga, Rano, yuring, bular video. Voy, men sizdan so'rab ishlayman, uka. Sizdan so'rab ishlayman. Ha? Endi haqiqatni yoritdimmi mana shu ayolni? Yashagan joyini ko'rdingizmi? Ha? Yo, bitta ayol uyli bo'lganiga ko'ra olmayapsizlarmi? Ha? Emas, uyli bo'lsa. Nega bunaqa yopishyapsizlar, damkommi? Hech kim yopishmaydi. Ya qo'ying, gapirmang menga, yuring. Yetosini xabar olgani keldim deb o'tiribdi. Ko'rib, haqiqatni ko'raylik. Rano opa, qarang. Sizga ma'lum, qara, mana yugurib kelishyapti. Eshitasizmi yoki? Hozir prenumer efirimni davom etaman, hurmatli xalqim. Uzr, anaqa bo'lib ketdim, suv berib yuboringlar, iltimos. 6 ta o'g'il bola kelib, 6 ta o'g'il bola kelib, yangi yo'llilar kanali video kameralar bilan damkomni yonini olishdi mana. 6 ta o'g'il bola qo'yilma yangi yo'llilar kanali savob qilishar ekan. Men hech ko'rmayapman bular savobini. Faqat hokimlarning ketidan yugurishadi, faqat prokurorlarning ketidan yugurishadi. Shuni ko'rvapman lekin. Boshqa savobli ish qilganini ko'rmaganman bularni. Ming bor uzr. Hurmatli xalqim, men bor uzr, hozir ozgina o'zimga keldim. Rano Qo'chqorovaga uy olib berdik, kaltani mana oldim. Demak, ertaga ko'chiramiz, hozir remont, ozgina lampa pampalarini remontini qilaylik deb keluvdik yangi yo'lga. Telefon bo'ldi. Demak, o'sha kuni videoda men bilan urushgan, mahalla damkomi Mahfuza opa degan ayol necha kundan beri bosim qilyapti, shantaj qilyapti, ugrajat qilyapti, o'zimni o'zim osvoraman, quda andali odamman. Hurmatli Mahfuz opa, quda andali odam bo'lsangiz, Xalqobodda, Yangiyo'l tuman, Xalqobodda mahallani ayollar bilan ishlash jinsoveti bo'lsangiz, ayollar bilan ishlang. Agar men hozir Xalqobodda hamma ayollarni olib chiqadigan bo'lsam, siz ne to'xta osvorish, siz o'zingizni so'yvorasiz, opa. Siz ishlamaganingizdan mana shu ahvolga keldi. Necha kundan beri o'g'illari shantaj qilib, bugun bozorda ushlab, bozorda ham baqir chaqir qilishibdi. Rano, bozorda sizga baqirishdimi bugun? Hozir. Bilaman, bilaman. O'g'illar ham xafa qildilar, aytdim-ku bo'lmasam. O'g'illar sizni so'kdimi? So'kka yo'q, endi sizlar o'qishyapti. Nimaga endi onamni qudandali ekan, ular ham tushunib turibman. Men ularga hech yomon do'otganim yo'q, tushuntirdim men. Hurmatli Mahfuz opa. Demak, agar nima deydi, agar ayollar ayollar bo'yicha mahallada rais bo'lsangiz, ayollar bilan ishlang.
kittingizdan anu 100 ta yangi yo'llilarning kanalini olib, 100 tasini olib keltirib, shantajga bu ayolni kvartiraga, yosh katta ayolni uyida yashab o'tgan joyida olib kelib shantaj qilmang. Eshitayotgan bo'lsangiz, Mahfuza opa, hurmatli Mahfuza opa, yana tushuntirib aytaman. Hurmatli Yangi yo'l tuman oilani qo'llab-quvvatlash hurmatli Nilufar Anvarjonovna, bolangizni dzeddomga topshirdingan Yangi yo'lni oilani qo'llab-quvvatlash ozgina o'z nazoratingizdagi mahalla raislarini iltimos o'qish nimalarini olib o'tinglar. Bu nimasi bu? Ayol kishi bolasi bilan turgan joyiga kelib, 6 ta o'g'il bola oq futbolkalar kiyibdi. Sensatsiya qilyapsizlar. Sensatsiya qilyapsizlar. Asabim ozgina buzildi. Anaqa hurmatli xalqim, ozgina asabim buzildi. Ming bor uzr. Mana hozir SMS keldi. Yangi yo'l tuman oilani qo'llab-quvvatlash anaqasi zam hokimi Nilufar Anvarjonovna SMS tashabdilar. Endi keyin balki screen qilib tashlab yuboraman. Opa, men maslahatchini qaytarib yubordim. Hurmatli Nilufar ketdi u yerdan deb yozyaptilar. Mana hozir yana SMS kelib turibdi. Nilufar Anvarjonovna ketgan bo'lsa, mana shu yangi yo'llilar kanalini ham olib ketinglar o'zingizlar bilan. Olib ketinglar. O'zingizlar bilan olib ketinglar. Nimasi bu? Ayol kishini 6 ta divangidek, barzangidek bolla kelib olib, soqolini qo'yib olib, erkak kishi yo'q uyga kelib turishini. Bu nimasi bu? Kelib olib intervyu olarmish, damkomni yonni olarmish. Dotlab isterikaga tushib yotganmish. Mana Nilufar Anvarjonovna hozir SMS jo'natyaptilar. Dotlab isterikaga men hozir screen qilib jo'nataman. Hurmatli xalqim, lekin o'lib ketsa mana shu damkomlar ham boshqasi ham-ku. Bitta narsa, bu ayolga ehson anaqasidan yig'ilgan tariqasidan biz bir xonali uy olib berdik. Ertaga xudo xolasa obetlarda ko'chamiz, Alloh nasib qilsa. Obetlarda ko'chirib olib boraman shu qiz. Bitta ayolga qaranglar qancha bosim bo'yapti. Bu